Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Jigar, o't pufagi, siydik qobida paydo bo'lgan toshlardan xalos bo'lishni istasangiz, ushbu video lavhamizni tomosha qiling. Bir osh qoshiq sabzi urug'ini bir stakan qaynoq suvga solinadi. 2 soat tindiriladi. Bir osh qoshiqdan kuniga 3-4 mahal ichiladi. Bu damlama jigar hamda siydik yo'lida tosh paydo bo'lganda ichib turilsa, yaxshi natija beradi. Shuningdek, sabzi sharbatini kuniga iste'mol qilsangiz ham, sizni siydik yo'lidagi toshlar bezovta qilmay qo'yadi. Jigaringiz tozalanadi. Qon bosimi me'yoriga keladi. Ateroskleroz va yurak tosh tomirlarida kamchiliklar aniqlanganda, sabzi va uning urug'i tomirlarini kengaytiruvchi vosita sifatida ham qo'llash mumkin. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.